Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Tuf tuf, o'lmasang har narsani ko'rasan. Otasi tengi bilan. Albatta, bu gapni Mohira ham, Rasul ham eshitishmadi. Rasul atayin sotuvchi ayol ko'rsin deya bu qiliqni qilgandi. Hamma qarab turibdi. Uyat bo'ladi. Qarasa qarasin. Sen o'zimnikisan-ku. Murodjon yugurib keldi. Menga ham qo'la. Mohira ikkinchi shishani unga tutqazdi. Birgalashib parkdan chiqib, mashinaga o'tirib uyga jo'nashdi. Sotuvchining gapidan keyin Rasul Mohira bilan yetaklashib parklarda yurishni bas qildi. Unga ko'chalarda aylanishga ruxsat berdi. Rasul Mohiraga bolangni parklarga obor, dugonalaring bilan kino-pinoga bor degan maslahatlar bersa-da, Mohira shaharni yaxshi bilmagani uchunmi? O'z-o'zidan ko'chalarda sang'ib yurgisi yo'qligi uchunmi, zarur biron bahona topmasa ko'chaga chiqmasdi. Nimayam bor ko'chada. Hech kimni tanimasam, bilmasam, bolasiga turli xil multfilmlar qo'yib berar, yonida o'zi ham o'tirib tomosha qilar, yosh boladay shu narsalarga andarmon bo'lardi. Biron ish qilishni maqsad qilsa, uyda xizmatkor hamma ishni bajaradi. Hatto yotishgan o'rnigacha yig'ib saranjomlab qo'yadi. Har doim biron foydali ish bilan shug'ullanib yurgan Mohiraga bu bekorchilik juda qattiq ta'sir qildi. Rasulning kabinetidagi kitoblarni bir sira ko'rib chiqdi. Keyin kompyuterini ochdi. Har xil raqamlar, hisobotlar, tablitsalar. Ularga qarab hech narsani tushunmadi. Yana o'chirib qo'ymoqchi edi. Ammo tring qilib bir SMS kelib qoldi. Ishtamasmisiz? Chiroqingiz yonib. Men Rasuljon akamning xotinlari bo'laman. Siz kimsiz? Menmi? SMS qaytib kelmadi. Mohira kompyuterni o'chirdi. Qo'lini tushirib qo'ydim. Bilsa meni o'ldiradi. Ammo qiziqishi uni hech tinch qo'ymasdi. Qandaydir ish qilinmasligi kerakligini bilsangiz, ko'nglingiz o'sha yoqqa tortaveradi. Bu ayol kim edi? Nega SMS'imga javob yozmadi? Demak, o'zi aytganidek, hali ham bu odamning xushtorlari ko'p. Uni kuzatayotgan, izlayotgan, bir so'ziga maqtal insonlar bor. Internetda ham, hayotda ham bu odamning maqtaganicha bor. Uloq senda ketdi, Mohira. Tavba, men bu odamga o'rgana olmay xunobman. Bunga osilib yurganlar ham ko'pga o'xshaydi-ku. Shoshma, nima bo'lsa bo'ldi. Zo'r kelsa bir urishar. Mohira kompyuterni qaytadan ochdi. Talabalik davrida internetga kirib, ukasining noutbukini ishlatib yurganligi sababli kompyuterni ancha-muncha tushunardi. Menyuga kirib, erining qaysi ijtimoiy saytlarga kirishini tekshirdi. Odnoklassniki, Facebook, Telegram, hatto Imosi ham bor ekan. Turli tuman ayollar, har xil chatlar, guruhlar, ularni ko'rib qiziqib o'qiy boshladi. Mohira, birovning SMS'larini o'qima. Axir bunaqa tarbiya ko'rmagandingku. Endi u birov emas, mening turmush o'rtog'im. Mengacha nima qilgan bo'lsa qilgandir. Bundan keyin menga vafodor bo'lsin degansan. Men kelganimdan keyingi SMS'lar ko'p ular. Men uylandim. Shansing qolmadi sening. Bundan keyin menga yozma. Bir ayolga shunaqa javob yozgan ekan. Demak, ayollarning o'ziga qiziqishlaridan Rasul ham bezor. Murodjon tashqarida yugurib yurib yiqilib yig'ladi. Mohira shoshib tashqari chiqdi. Kompyuter ochiq qoldi. O'g'ilchasi yiqilganda boshi bilan tushgan, burni qonagan, betlari shilingan edi. Buni ko'rib Mohira qo'rqib ketdi. Yaxshiyam Guli opa bolaning betlarini yuvib zelyonka surtib berdi. Aqlligina bo'lsang, ertagindan yaxshi bo'lib ketadi. Mohira bolasini quchoqlab ovutdi. Yong'oq chaqib berdi. Buncha yugurmaginda bolam. Xo'p. Mohira kompyuterni borib o'chirdi. Keyin bolasiga multfilm qo'yib berdi. Ovqatlantirib, Rasul tushlikka keladigan paytiga uxlatdi. Rasul tushlik paytida kabinetga kirmadi. Komissiya kelgan deb apil-tapil tushlik qilib ishiga qaytdi. Mohira Guli opaga ovqat qilishga yordam berdi. Yana kompyuterni ochgisi keldi.
Axir internetga kirilgan payti yozilib qoladi. Endi ochmayman. Agar bugun sezmasa ertaga yana ochaman. O'z boshingni og'ritib, biron yomon gap yozilgan bo'lsa kayfiyatingni buzib nima qilasan? Axir u erkak kishi sening surishtirganingni bilsa, nomidan SMS yozganingni bilsa seni kechirmaydi. Ayol kishining telefonini eri cho'qulasa, ma'lum, rashk qilibdi deymiz. Erkakning telefonini ayol cho'qulab janjal qilsa, buni nima deyish mumkin? Rasuldan o'zingning ko'ngling qoladi. Bu bir, yana uning ham ko'ngli qoladi. Keyin bu yerda turishingdan bir ma'ni yo'q. Uyga borasanmi? Onang yana bittasiga tutqazib yuboradi. Qaynonangning yoniga borasanmi? Endi u seni qabul qilmaydi. Xullas, o'zi bilan o'zi olishi vaqtni kech qildi. Rasul juda kech keldi. Buning ustiga kayfiyati yaxshi emasdi. Nega kayfiyatingiz yo'q? Degan savolga oyog'im ostini kavlaydiganlardan charchadim, deb javob berdi. Ovqatini yemasdan yotoqqa chiqib ketdi. Ovqatingizni yeb olsangiz bo'lardi. Komissiya vakillari bilan restoranda o'tirdik. Qornim to'q. Shu bilan teskari qarab uxladi. Mohira nima qilishini bilmay biroz o'tirdi. Keyin pastga tushib Murodjondan xabar oldi. Biroz televizor ko'rdi. Yotoqqa kirgan payt Rasul uyg'oq edi. Uyg'ondingizmi? Choy ichasizmi? Yo'q, kayfiyatimni ko'tar. Ertalab Rasul yana avvalgidek shaxdam, qat'iyatli inson bo'lib uyg'ondi. Har narsaga kayfiyatingizni buzmang. Pul bilan bitadigan ish bo'lsa g'am yemang. Ular o'ziga ko'nmaydi. Ko'pi menda yo'q. Ishingizdan kamchilik topmasalar, o'ziga ham ko'nishadi. Rasul, sen nimani bilasan deganday qo'l siltadi. Ishiga jo'nadi. Deyarli bir hafta deganda komissiyasini jo'natib, kayfiyati ochilib avvalgi holiga qaytdi. Endi meni yomonlaganlarga ko'rsataman. Qo'ying, yomonlar bilan olishmang. Bu safar omon qoldingiz. Yana boshingizga qalva orttirishadi. Indamay qo'yingchi. O'z-o'zlaridan jimib ketishadi. O'zi bilmagan holda Muhira Rasulga maslahat berayotgan, jon kuyarlik qilayotgandi. Bir hafta mobaynida Murodjonning yaralari bitdi. Shu paytgacha Murodjonni so'ramagani uchun Muhira undan biroz xafa ham edi. Bir tomondan so'ramagani yaxshi bo'ldi. Yarador holda ko'rsa, bitta bolaga qaramay nima ish qilding deyish turgan gap edi. Ammo Rasulning Murodjonni bir yil ko'rmasa ham so'ramasligi Muhiraga ayon edi. Murodjonni bankir qilaman degan so'zlari o'tmishda qoldi. Kundan kun bolaga bo'lgan bemehrligi orta bordi. Murodjon 4 yashar paytida yarim tunda ikkinchi qavatga yig'lab chiqdi. Oyi, qo'rqyapman. Qani siz? Bolam, hozir boraman. Ammo Rasul Muhirani qattiq ushlab oldi. Bormaysan. Bolani mustaqillikka o'rgat. Qo'yvoring, axir u yosh bola-ku. Qat'iyatlilik bolalikdan o'rgatilishi kerak. Ammo Rasulning qilayotgan ishi qat'iyatlilik emas, bemehrlik edi. Bolam, o'yinchoqlaringni o'ynab tur, hozir boraman. Bola yig'lab pastga tushib ketdi. Oyi, suv. Endi Muhira tungi ko'ylagini ilib, Rasulni itarib tashlab tashqariga chiqdi. Bolani quchoqlab pastga xonasiga olib tushdi. Oshxonadan suv olib kelib ichirdi. Nimaga qo'rqding, bolam? Men shu yerdaman-ku. Tushimda bitta mushuk tishladi. Yig'lama, men keldim-ku. Bolani quchog'iga olib allalab yotqizdi. Endi qo'rqma. Men hech qayoqqa ketmayman. Murodjon pishillab uxlab qolgach, sekingina eshikni yopib tepaga chiqdi. Chaqaloqni uxlatdingizmi? Rasul qachon kinoya qilsa, masxaralasa, sizlaydigan odat chiqargandi. Uxlatdim. Yosh bolaga buncha g'ashsiz. Axir u go'dak-ku. Meni oyim mana shunday paytdan 5 yoshimda bolalar uyiga tashlab ketgan. Bitta kaptok bilan aldi. Boshimdan ne kunlar kechmadi. U paytlar detdomda rus bolalar ko'p edi. Kattalari eshak qilib minardi kichiklarini. Katta xonada 20-tacha bola uxlardik. Kattalari kichiklarini urib, yig'latib,
qanday kunlar o'tmadi mening boshimdan. O'shaning uchun bolaning qadriga yetishingiz kerak. Nimagadir bolaga qiziqmas ekansiz. Mana 3-4 oydan buyon bo'yingda bormi deb so'ramayapsiz. Bo'yingda bormi? Yo'q. Ammo oilamizni mustahkamlash uchun bolali bo'lmoqchiman.